Narsalar olganim, akalar, esimda ham yo'q, lekin internetda ko'rganki narsamni olib bir martagina ishlatyapman, xolos. Qisqa qilib aytganda, men shopogolizm kasalligiga duchor bo'ldim. Hammasini sizlarga keyingi videolarda распаковка qilib beraman emotsiya bilan. Hozir 2 kun uxlamaganim uchun атомный bomba tushdi. Xullas, mana bu narsalar hammasi bir tiyin, akalar, nimani yonida, ya'ni mana u narsani yonida hammasi bir tiyin. Yo'q, kechirim so'ramayman men bu narsadan, chunki qo'limdagi narsa слишком серьезный narsa. Ko'pchiliginglar ishonmasliginglar mumkin o'sha narsani ko'rsatib ma'lumot bersam. O'shaning uchun ham men mana shu narsani ko'rsatgan holatda bir qatib beraman, skrinshot qilib o'zinglar ChatGPTdan so'rashinglar mumkin bo'ladi nimaligini. Bu narsani qayerdan olganimni sizlarga qisqa qilib aytib o'tib ketaman. Hammanglar bilasizlar, ko'rdinglar videoni. Arizonaga krateriga bordim, ya'ni meteorit tushgan joyga. O'sha yerda shu narsalar sotiladi ekan, akalar. Birinchi olgan narsam bu meteoritni siniq toshlari mana. Haqiqiy meteorit toshlarini oldim. Haqiqiy osmondan tushgan. Mayli, bu ham hech narsa emas, mana u narsani yonida. Demak, akalar, bismillahir rohmanir rohim. Ko'ringlar. Bu narsani endi O'zbekistonga jo'natib yuboraman deb turibman men. Demak, tayyormisizlar, akalar? 1 2 3, keyingi videoda ko'rasiz. Kim nima deb so'ksa o'zi ashi. Kommentariyga beda press sotiladi deganda tuxumi qurib ketsin, amin.